Tanbihul Ghaflin. Nabi va rasullarning sayyidi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni. 23 bob. Tilni saqlash. Abu Said Xudriy aytadi. Bir kishi payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib, "Ey Allohning elchisi, menga vasiyat qiling" dedi. Payg'ambar alayhi salom aytdilar: "Allohga taqvo qilgan, chunki u barcha yaxshiliklarni jam qiluvchidir. Jiddu jahdni mahkam tutgan, chunki u musulmonlarning rohibligidir. Va Allohning zikrini va Qur'on tilovatini qilgan, chunki u senga yerda nur, osmonda zikrdir. Yaxshilikdan boshqasidan tilingni saqlagin. Shu bilan shaytonni yengasan." Faqih aytadi: "Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning Allohga taqvo qilgin degan so'zlarining ma'nosi Alloh qaytargan ishlardan qaytish uchun Alloh buyurganlarga amal qilishdir. Agar taqvo qilsa, barcha yaxshiliklarni jam qilibdi. Endi tilingni saqlagin deganlarining ma'nosi faqat yaxshiliklardan gapirgin. G'animatli bo'lasan yoki jim yurgin, salomat bo'lasan. Chunki salomatlik sukutdadir. Bilgin, inson shaytondan jim turish bilan g'alaba qiladi. Musulmon shaytondan xoli qo'rg'onda bo'lishi va Alloh uning avratini berkitish uchun tilini saqlamog'i lozim bo'ladi." Ibn Umar, Alloh undan rozi bo'lsin, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi: "Kim qulini ursa, kafforati uni ozod qilishdir. Kim tiliga podshoh bo'lsa, Alloh uning uyat ishlarini berkitadi. Kim g'azabini yutsa, Alloh uni azobdan saqlaydi. Kim Allohdan uzr so'rasa, uning uzrini qabul qiladi." Abu Hurayra, Alloh undan rozi bo'lsin, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi: "Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisini va mehmonini hurmat qilsin, yaxshilikni gapirsin yoki jim tursin." Faqih aytadi: "Muhammad ibn Savqa Zohid dedi: "Sizlarga bir hadislarni aytayin. Shoyatki, sizlarga ham foyda bersa, menga foyda berdi. Menga Ato ibn Abu Raboh aytdi: "Ey amakimning o'g'li, sizlardan oldingilar ortiqcha so'zni yomon ko'rardilar. Ular Allohning kitobi amri ma'ruf va nahiy munkar va hayotda yashash uchun kerak bo'ladigan zarur so'zlardan boshqa so'zlarning hammasini ortiqcha deb hisoblar edilar." Keyin aytdi: "Holbuki shak shubhasiz sizlarning ustingizda qilgan har bir amalingizni yod olib yozib turguvchi ulug' farishtalar bordir." Infitor surasi 10 va 11 oyatlar. Va yana: "Zotan o'ng va chap tomonda o'tirgan ikki qabul qiluvchi, ya'ni yozib turguvchi farishta insonning aytgan va qilgan barcha yaxshi yomon so'z amallarini qabul qilib yozib tururlar. U biron so'zni talaffuz qilmas. Magar talaffuz qilsa, uning oldida hozir u nozir bo'lgan bir kuzatuvchi farishta u so'zni yozib olur." Qof 17-18 oyatlar. Birontangiz kunning boshida yozilgan sahifasi ochilganda undagi ko'p amallari din va dunyo ishlaridan bo'lmay uyalib qolmaydimi? Anas ibn Malikdan rivoyat qilindi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "To'rt narsa faqat taajjub bilan bo'ladi. Sukut qilish u ibodatning avvalidir. Tavozu Allohni zikr qilish va faqirligi ozgina bo'lishi." Bu lafz Iso alayhissalomdan ham zikr qilingan. Abu Hurayradan, Alloh undan rozi bo'lsin, rivoyat qilindi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kishi musulmonligining go'zalligi ma'nosiz so'zlarni tark qilishidir." Luqmon Hakimdan so'raldi: "Biz sizda ko'rib turgan narsaga qanday yetdingiz?" U aytdi: "Gapning to'g'riligi omonatni ado etish va keraksiz so'zlarni tark qilish bilan." Abu Bakr ibn Iyoshdan rivoyat qilindi. U aytdi: "To'rt podshohning har biri bittadan kalima gapirishdi.
Ular go'yoki bir kamondan otilgan o'qdek edi. Eron shohi Kisro aytdi: "Aytmagan so'ziga pushaymon yemayman. Aytmagan so'zimga pushaymon yemayman. Aytgan so'zimga pushaymon yeyman." Xitoy podshohi aytdi: "Gapirmagan gapimga men ega. Gapirgan gapim esa menga ega." Rum podshohi dedi: "Men gapirmagan gapni rad qilishga gapirganimni rad qilishdan ko'ra qodirroqman." Hind podshohi aytdi: "Ajabki, bir kishi bir kalimani gapirsa, u kalima og'zidan chiqib unga zarar beradi. Agar chiqmasa, unga zarar bermasdi." Rabi ibn Husaymdan rivoyat qilindi: "U kishi tong bo'lsa, qog'oz va qalamni olardi. Hech narsa gapirmasdan faqat yozardi va yodlardi. Keyin kech bo'lganda o'zi bilan hisoblashardi." Faqih aytadi: "Bu ishlar zohidlarning amallaridan edi. Ular tilni saqlashni o'z ustilariga yuklagan edilar va dunyoda o'zlari bilan hisoblashardilar. Shuningdek, musulmon uchun oxiratda hisoblashmasdan oldin bu dunyoda o'zi bilan hisoblashmog'i lozim bo'ladi. Chunki dunyo hisobi oxirat hisobidan yengildir. Tilni saqlash oxiratdagi pushaymonlikdan yengilroqdir." Ibrohim Taymiydan rivoyat qilindi: "Menga bir kishi gapirib qoldi. U Rabi ibn Husayn bilan 20 yil birga bo'lib, undan biron yomon gap eshitmagan ekan." Musa ibn Said aytadi: "Husayn ibn Aliga Alloh ikkovlardan rozi bo'lsin, musibat yetib, u kishi o'ldirildi." Shunda Rabining sahobalardan biri: "Agar Rabi gapirsa, bugun gapiradi," dedi. Eshigining oldiga keldi va Husaynning o'ldirilgani xabarini u kishiga yetkazdi. U kishi shunda osmonga qarab bu oyatni o'qidi: "Ayting, Allohim, ey osmonlar va yerni ilk bor yaratgan zot, ey g'aybu shahodatni, ya'ni yashirin va oshkor narsalarni bilguvchi zot, yolg'iz o'zingagina bandalaring o'rtasida ular ixtilof qilib o'tgan narsalar haqida hukm qilursan." Zumar surasi 46-oyat. Rabbi mana shundan boshqa hech narsa demadi. Hakimlarning ba'zilari aytishdi: "Johil kishi 6 xislat bilan bilinadi. Birinchisi, behuda narsalarga g'azab qilish, ya'ni odam farzandiga g'azab qilgandek. Hayvonga yoki unga yomon ko'ringan har narsaga g'azab qiladi. Ikkinchisi, foydasiz kalom. Aql kishi o'ziga foyda bermaydigan gaplarni gapirmaydi, balki dunyo va oxirat ishlarida manfaat beradigan so'zni sevadi. Uchinchisi, keraksiz joyga bermoq, ya'ni molini ajr berishga noloyiq, uni berish mumkin bo'lmagan joyga sarf qilish. Bu johillik alomatidandir. To'rtinchisi, har kimning oldida sirni ochaverish. Beshinchisi, har insonga ishonaverish. Oltinchisi, do'stni dushmandan ajrata olmaslik, ya'ni kishiga do'stini topib, unga itoatda bo'lmog'i, dushmanini bilib, undan hazar qilmog'i lozim bo'ladi. Birinchi dushman shaytondir. Unga hech joyda bo'ysunmaslik lozimdir." Iso ibn Maryamdan rivoyat qilindi: "Har bir kalomda Allohning zikri bo'lmasa, u bekordir. Har qanday sukutda fikrlash bo'lmasa, u g'aflatdir. Har bir qarashda ibrat bo'lmasa, u behudadir." Kalomida Allohni zikri, sukutida fikrlash va qarashida ibrat bo'lgan kishiga qanday yaxshi. Avzoiy aytadi: "Mu'min kalomini kamaytiradi va amalini ko'paytiradi. Munofiq kalomni ko'paytirib, amalni kamaytiradi." Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Besh narsa munofiqda bo'lmaydi: dinni bilish, til bilan taqvo qilish, yuzida tabassumlik, qalbida nur va musulmonlarni yaxshi ko'rish." Yahyo ibn Aksam aytdi: "Kishining gapirgan gapi salohiyatli bo'lsa, boshqa amallarda ham bilinadi. Agar gapirgan gapi fasodli bo'lsa, boshqa amallarda ham bilinadi." Luqmon Hakim o'g'liga aytdi: "Ey o'g'ilginam, kim yomonlik egasining suhbatida bo'lsa, omon bo'lmaydi. Kim yomonlik kiradigan joyga kirsa, tuhmatlanadi. Va kimki tiliga egalik qilmasa, pushaymon yeydi."
Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilindi. Tiliga egalik qilgan, uyidan tashqariga chiqmagan va xatosiga yig'lagan kishi naqadar yaxshi. Otam faqih aytdi. Otam Hasan Basriydan gapirdi. Donishmandning tili yuragining orqasidadir. Agar gapirishni xohlasa, yuragiga qaraydi. Mabodo unda yaxshilik bo'lsa gapiradi. Agar birovning zarariga bo'lsa gapirmaydi. Johilning yuragi tilining atrofidadir. U yuragiga qaramaydi. Tiliga nima kelsa, gapiraveradi. Abu Zarr G'iforiy aytdi: "Ey Allohning elchisi, Ibrohimning sahifalarida nima bor?" Ul zot aytdilar: "Unda qissa va ibratlar bordir. Aqliga yengilmagan kishiga tilini saqlamog'i, zamonini bilmog'i va o'z ishiga yuzlangan bo'lmog'i lozim bo'ladi. Chunki kim so'zini amalidan hisob qilsa, foyda beradigan joydan boshqasida so'zini kamaytiradi." Ali ibn Abu Talib aytdi: "Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan eshitdim. Ul kishi bu so'zlarni aytdilar. Oqil kishi uchun uch narsaga diqqat bilan qaramog'i lozim bo'ladi. Yashashni hurmat qilmog'i, oxirat uchun yolg'iz bo'lmog'i, harom bo'lmagan narsalardan lazzatlanish." Aytdilar: "Oqil kishi uchun kuni 4 soat bo'lmog'i lozim bo'ladi. 1 soatida Rabbiga murojaat qilmog'i, 1 soatida o'zining nafsi bilan hisoblashmog'i, 1 soatida din va dunyo ishida yo'l ko'rsatmog'i, 1 soatida din va dunyo ishida yo'l ko'rsatadigan va nasihat qiladigan ilm ahliga kelmog'i, 1 soatida o'zi va lazzatlari o'rtasida yolg'iz qolmog'i." Aytdilar: "Oqil kishi uchun o'z ishiga qaramog'i, zamon ahlini bilmog'i, farjini va tilini saqlamog'i lozim bo'ladi." Faqih aytadi: "Bu kalimalar Davud oilasi hikmatlarida yozilgan. Anas ibn Malikdan rivoyat qilindi. Alloh undan rozi bo'lsin. Luqmoni Hakim Davud alayhissalomning oldilariga kirganida Payg'ambar alayhissalom sovut yasab o'tirgan edilar. Bu ko'rgan narsasidan ajablanib so'ramoqchi bo'libdi. Bundan hikmatni qaytaribdi. Nafsini tiyib so'ramabdi. Davud alayhissalom ishdan bo'shab sovutni kiyibdilar. Keyin bu sovut urush uchun nechog'liq yaxshi. Uni yasovchi ham qanday yaxshi debdilar." Shunda Luqmoni Hakim: "Jim turish hikmatdir. Avu unday qiluvchilar ozchilikdir" dedi. Shoir aytdi: "Ilm ziynat, jim turish omonlikdir. Gar gapirsang ko'p so'zlovchi bo'lma tek tur. Gar jim turib bir marta bo'lsam pushaymon, ko'p so'zlasam gar ko'p marta bo'ldim pushaymon." Ba'zilar aytdilar: "Yigit kishi tilining toylishidan o'ladi, oyog'ining xatosidan emas. Tili bilan bo'lgan xatosi uni boshi bilan uloqtiradi. Oyog'i bilan bo'lgan xatosi asta-sekin tuzaladi." Hakimlarning ba'zilari aytdilar: "Jim turishda 7000 yaxshilik bordir. Uning hammasi 7 kalimada jam bo'ladi. Har kalimada 1000 yaxshilik bordir. Birinchisi, jim turish charchog'i yo'q ibodatdir. Ikkinchisi, bezaksiz ziynatdir. Uchinchisi, davlatsiz haybatdir. To'rtinchisi, devorsiz qo'rg'ondir. Beshinchisi, birovlarga uzr aytishdan behojatlikdir. Oltinchisi, yaxshilik va yomonlik amallarini yozuvchi farishtalarga rohatdir. Yettinchisi, ayblari uchun berkituvchidir." Aytildi: "Jim turish olim uchun ziynat, johil uchun satrdir, ya'ni pardadir." Hakimlarning ba'zilari aytdilar: "Inson jasadi uch bo'lakdir. Bir bo'lagi qalbi, ikkinchisi tili, uchinchisi a'zolari. Alloh taolo har bir bo'lakni karomat bilan ikrom qildi. Qalbini o'zini tanish va tavhid bilan ikrom qildi. Tilini la ilaha illalloh va kitob tilovat qilish bilan ikrom qildi. A'zolarni namoz, roza va boshqa toatlar bilan ikrom qildi. Har bir bo'lagiga kuzatuvchi va saqlovchini vakil qilib qo'ydi.
qalbini saqlashga Alloh o'zi ega bo'ldi. Uning ichida nima borligini Allohning o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. Tiliga farishtalarni vakil qildi. Alloh taolo aytadi: "U biron so'zni talaffuz qilmas. Magar talaffuz qilsa, uning oldida hozir u nozir bo'lgan bir kuzatuvchi farishta u so'zni yozib olur." Qof surasi 18-oyat. A'zolariga buyruq va qaytarishni boshqaruvchi qilib qo'ydi. Keyin har bo'lakka vafo qilishni xohladi. Qalbining vafosi, iymonda sobit bo'lmog'i va hasad, xiyonat va makr xila qilmasligi. Tilning vafosi g'ibat qilmasligi. A'zolarning vafosi Allohga gunoh qilmasligi va musulmonlardan hech kimga aziyat bermasligidir. Kim qalbdan ketsa munofiq, tildan ketsa kofir, a'zolarda ketsa osiy bo'ladi. Hasan aytdi. Umar ibn Xattob bir yigitga qarab aytdi: "Ey yigit, agar uch yomonlikdan saqlansang, yigitlikning yomonligidan saqlanasan. Bular tiling, farjing va qorningning yomonligidir." Zikr qilindi. Luqmon Hakim Habashiy qul edi. U kishidan birinchi hikmatining ko'rinishi mana bu holda yuz bergandi. Bir kuni xo'jayini: "Ey g'ulom, bizga bu qo'yni so'yib, eng mazali ikki joydan keltirgin," dedi. U kishi qo'yni so'yib, yuragi bilan tilini olib kelibdi. Keyin yana bir marta: "Bu qo'yni so'yib, eng yomon joydan keltirgin," dedi. U kishi qo'yni so'yib, yana yuragi bilan tilini keltirdi. Buning sababini so'radi. Luqmon Hakim aytdi: "Jasadda bu ikki parcha go'shtdan shirinrog'i yo'q. Agar ikkovi yaxshi bo'lsa, agar yomon bo'lsa, ikkovidan yomonroq narsa yo'q." Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Muaz ibn Jabalni Yamanga jo'natayotganlarida shunda Muaz: "Ey Allohning payg'ambari, menga vasiyat qiling," dedi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tillarga ishora qildilar. Ya'ni tilingni saqlagin degandek. Muaz buni oson sanab: "Ey Allohning elchisi, vasiyat qiling," dedi. "Onang seni yo'qotib qo'ysin, odamlarning yuzlari bilan do'zoxga tushishlariga sabab tillarning yomonligidandir," dedilar Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Hasan Basri aytdi: "Alloh undan rozi bo'lsin. Kimning so'zi ko'paysa, xatosi ko'payadi. Kimning moli ko'paysa, gunohi ko'payadi. Kimki xulqini yomon qilsa, o'ziga azob beradi." Sufyon Savriydan rivoyat qilindi. Aytdi: "Menga kamonning o'qini otgani tili bilan otganidan yaxshiroqdir. Chunki tilining otgani xato qilmaydi. O'qni otsa, gohida xato ketadi." Abu Said Xudriydan Alloh undan rozi bo'lsin rivoyat qilindi. U kishi aytdi: "Tong otsa, odamning hamma a'zolari tilga aytishar ekan. Ey til, Allohga qasam ichib sendan yolvorib so'raymiz. To'g'ri bo'l. Chunki sen to'g'ri bo'lsang, biz to'g'ri bo'lamiz. Agar qiyshaysang, biz ham qiyshayamiz." Abu Zarr G'iforiydan rivoyat qilindi. Alloh undan rozi bo'lsin. U kishi Ka'ba oldiga kelib: "Ogoh bo'linglar. Kim meni bilsa bilibdi, kim bilmasa bilsin. Men Jundub ibn Junoda G'iforiy Abu Zarman. Sizlarga nasihat qilguvchi mehribon birodaringiz oldiga kelinglar," dedi. Odamlar u kishining oldiga to'plandilar. Shunda u kishi: "Ey odamlar, kimki sizlardan dunyo safarini xohlasa, unga kerakli narsalar bilan chiqadi. Inson oxirat safarini xohlasa-yu, qanday qilib narsasiz chiqsin?" dedi. Shunda odamlar: "Ey Abu Zar, bizning zodimiz, ya'ni yo'lda kerakli narsalar va oziq-ovqat nimadir?" deyishdi. Abu Zar aytdi: "Qorong'u kechada qabr azobining qo'rqinchi uchun 2 rakat namoz o'qish, qattiq issiqda tirilish kuni uchun roza tutish, miskinlarga sadaqa berish, shoyat sizlar qiyin kunning azobidan najot topsangizlar. Haj esa ishlarning ulug'idir. Dunyoni 2 o'rin qilinglar. Bir o'rin dunyo talabidagi o'rin, ikkinchi o'rin oxiratning talabidagi o'rin. Uchinchisi zarar beradi, foyda bermaydi. So'zni 2 kalima qilinglar.
bir kelima dünya işleringizde fayda beradigan, qolgan kelima ahiret işleringizde yordam beradiganidir. Uchinchisi zarar beradi, fayda bermaydi. Molni ikki dirham qilinglar. Bir dirhamini oilangizga infoq qiling va bir dirhami o'zingizga, ya'ni infoq qilib oxiratingizga sarflang. Uchinchisi zarar qiladi, yordam bermaydi. Keyin oh deb chuqur xursindi. Men topmagan kunning g'ami meni o'ldirdi, aytishdi. U nimadir? Mening orzularim ajalimdan ortib ketdi. İsa ibn Maryamdan alayhissalotu vassalom zikr qilindi. Allohning zikridan boshqa o'rinda so'zni ko'paytirmanglar. Qalbingizni qattiq qiladi. Toshbag'ir yurak Allohdan uzoq bo'ladi. Lekin bilmaysizlar. Yana u kishidan arboblarga o'xshab odamlarning gunohiga qaramanglar. Lekin bandaga o'xshab o'zlaringizning gunohlaringizga qaranglar. Albatta, odamlar af qilinganlar va balolanganlardir. Ya'ni baloga kiriftor bo'lganlardir. Allohga ofiyat uchun hamd aytinglar. Balolanganga rahim qilinglar. U zotning sahobalardan ba'zilari aytishdi. Agar qalbingda qattiqlikni va badaningda zaiflikni, rizqingda ozgina mahrumlikni ko'rsang, bilginki, sen keraksiz ortiqcha gaplarni gapirarkansan. Ortiqcha gaplarni gapirgansan. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.